Muqaranın ispatına qarayın. Sifəti zor. Maşallah. Yaşlıqdan danakçay bular ha. Nabki göstərtdi. Mən yapılğanını. Maşallah. İsmətlərə 5 ilasını bitdə etdim. 5 ilasını bitdə nə? Hamaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati 3ko'prik tumani Puchoy mahallasiga kelganmiz. Bilasiz, obunachilarimiz Puchoy mahallasida shunaqa yemlashga tayyor joylar novbostlar u. Mana Qirg'iziston futbolchilarini ham optim sotishyapti. Shular sizlarga hozir iloji boricha bittalab ma'lumotini beramiz. Bugun 22 iyun hafta kuniga shanba. Biz video sumkalarni Ismat aka bilan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizmisiz? Qalaysiz endi? Hamma obunachilarimizga alaykum salom. Yashang aka, rahmat. Musofirlarga salom. U safarga chiqib ketish yo'q, bugun endi o'zimizda endi. Bo'ldi gapi. Qani, kimda arzon aka? Ha, bo'ldi. Orda qoramiz hammasini bugun. Bo'ldi gapi. Bu masa nechta ovozimiz bor aka? Bugungi общий sonimiz? Общий 21 ta. 21 ta. Bo'laveradi. Mana chiqarib ko'rsat. Qani, bo'lmasa kichinadan boshlaveramiz. Kichinadan boshlaveramiz mana. Rahmat ular yechaveradi yana qolar. Ana kichkinasidan boshlaveramiz mana. Yengil yengil, tirs-tirs. Mana. Mana birinchi molimiz mana sizga. Qani o'zini xohlagan tursin-chi. Mana obunachilarimiz. Buni ham yechaveray. Nari ichini ham yechkin, sherigini ham ko'rsin, ikkovi bittada o'zi. Aha. Mana ko'rsataveramiz mana. Qani qani qani, shuna ko'rayapti. Buni sotdiroq olgan buni. Bunisi jinda kattaroq. Yetalab olgin baqa ko'rsin-da. Ha, yuraversin-chi. Jinda yetalab olgin. Xo'p, akalar bo'ylari bu birdan oshiq, uni bir 95 degan bo'ladi. Aha, ikkovi mana bitta par o'zi. Bitta kishi, bir kishini moli mana. Ikkovi bitta yurgan moli. Aka gapiring pulni kelasiz. Pulimi ikkoviga 16 deymiz. 16, 8 dan-a? 8 dan. Kami bormi? Kami bor, o'tib beramiz. Qancha o'tib beramiz? O'zingiz gapiringchi zo'ridan. Mana ikkovi ham chiroyli narsalar. Yo, yetti yandanga tushmaydi o'zida. Unda to'g'ri kelmay qolsa kerak, bu. Shu narxi bo'ladimi aka? Shu narxiga kelishib ketaveradi mana ikkovi. Bo'laveradi. Ko'ray. 77. Olib ko'raylik. Qani kengizni ko'ramiz. Mollar, obunachilarimiz sifat. Mana. Ko'p buqamiz mana. O'ziga mana, yakka mana. Akalar 5. 1 u 5 shunaqa mana. O'lchab ham ko'rsatib qo'yaramiz, o'lchamadik-ku. Chiroyli bo'lar ekan. Ko'sh yigildi deganidan-da mana. Puli necha pul ekan aka buni? Uni pulini yaqinlashtiraveradi. Yaqinlashtirib aytaymi? Odamlar qani kimda arzon ekan deb. 8 bo'lsa ketaveradi bu yerda. 8 ga ketaveradimi? Aha. Bo'laveradi aka. Men rozimman 8 ga. To'g'ri narxi. Mana shu o'lchab ko'rayapmi yo? Bitta o'lchab qo'yinchi. Bitta o'lchab ko'rsatib qo'yganchisini. Mana shu ko'kini o'lchab ko'rsatib qo'yib mana. O'lchamadi degandan ko'rgan. 1 u 5 aka tosh nur. 1 u 5. Bo'ldi. Qani keyingilar. Yana 2 ta. Ulardan o'lchab. Qaysisini o'lchab? Qaysisini o'lchab ko'rsataymi? Kichiroq ekan. Kichik, bitta kichina, bittasi kattaroq mana. Qani bo'yi? 10 deyapti. 1 u 10 ko'rsatyapti. 10 dan deyoramizmi? 10 dan deyoramiz. Bo'ldi mana. Ikkala sherikni ko'rsataveramiz mana. Va, va. Akalar bo'ylari 1.10 atrofida novoslarimiz. Bo'ylari o'ta yengil. Pul arzon mana, mana qarang. Salom olagan. Bo'lgan narsa. Qani? Sherigini ham ko'rayapti. Sherigini yoniga olib bor mana. Yo'l bayroqqa jinni itilib bor mana. Aka necha bilan deymiz bular? Ikkovgami? Chiroy narx qo'yib bering, tortishmayman. Ikkovga narx aytmay. Bo'lishi. Narx aytmaymi? Etmay. 17.5 ga ketdi ikkovi. 17.5 ga bo'lsa, xo'p, 8 million 750 bilan 750 dan ketdi. Bo'laveradi. Orzan qovardi o'zi bularni mana. Puliga arzida bu narsa. Sen xovro baylavering. Endi mana mana edi zo'rida mana qirg'iz buqalarimiz bor. 5 ta mana. Akalar Qirg'iziston shimbularimiz bor. 5 dona. 5 dona mana. O'tgan safargidan qolganlarmi? Ha, o'tgan safardan qolganlar. Qolganlari Samarqandga ketdi. Samarqandga ketdi, Anjonga ketdi. Mashalloh. 10 nishta olmi Samarqandga? Aha, 10 nishta ketdi. Mana siz. Olgan odam baraka top bo'lsin. Aka bitta bo'yini o'lching mashinani. Mana shu bitta bir xil mana. Bitta ag'na ya, bitta badan o'lchab ko'rsatib qo'yaymi obunachilarni. Mana. Qani aka o'rgachi 1.12 deyapti aka. Ketdi 1.12 dan ko'ring. 1.12 dan u bag'ichi mana ular baland o'lchab ko'rsatib yuboraymi mana. Qo'yoq suyuq aytib yuboraymi mana to'g'ri.
Bular aka charchoqlar chiqib. Aha, charchoqlar chiqib mana. Aba bandagina. Bag' balandda. 14 dan deylik. Ha, bo'yoq 14 danga ketaveradi, qo'yish yo'q mana. Kechoringlar. Mana yechib ko'rsatamiz bittama bitta. Sizlar nahlar yaxshi bo'lyapti degan. Nahlar orzan qo'yaramiz biz. Qani mana shu yerda bilamiz, qani. Qirg'izstan shilbuqlarining nahlini yaxshi bilaman, o'tkazib chiqarganman. Mana qirg'iz buqlarini bittama bitta ko'rib mana chiqarib ko'rsatamiz mana. Bular oqtim shu oqqular. Kichkinasini so'ragan ko'p edi mana akalar. Haqiqiy charchoq chiqqan xola. Charchoq yeb ishlari zo'r. Sinovdan o'tdi mana. Chichqondaydan olibki ko'rsatib yubor. Menga yoqadigani. Mashalloh. Ismatlarga beshalasini bitta aytaman. Beshalasini bitta narx aytib qo'yaman. Bitta bomba qilamiz bu. Olib ko'ring. Donaga ham kelishib ko'ramiz. Donaga ham kelishlaveradi. Chiroyli mol ekan. O'tgansa bularni yugurtirib chiqardik-da. Ha, bo'sh chiqarganini endi bir ko'rsatib. Mana. Tamatulasini urib ko'ringmi? Oziga. Qani? Bo'ylari akalar 1.15 xotirjam. Yaxshi aka, olib ko'ravering. Qani keyingiz? Bitilar. Qani. Ola varianti obunachilarimiz. Bu oxirgisimi? Oxirgisi mana, 5-inchisi mana. Yaxshi. Endi smartlarga narxni ayting. Narximi zo'ridan. Chiroyli narx qo'yib bering. Bilasizmi, bularni hammasini bitta olganga ketdi 11 3dan. 11 million 300dan. Ha, ulgurjisiga 5 tasi ketdi. Mana ko'rdingiz kattalari. 50 million. 50 million o'tyapti hozir, a? Aha. 53. Aka 11dan qiling. Hisob to'g'ri bo'lsin. Bo'ldi, 11dan ketdi. 5 ta olaman degan 11dan ketdi. 55 bo'lar shunda. 55 bo'ladi. Bo'ldi, olib kiring. O'tgansiz va kamentariy olishibdi-yu, 11 ham bo'lsa hammasini olaman deb. Aha. Menimcha shu Samarqand yo'li oldi shekilli. Mana. Akalar mana. Qiz bug'alar 3ta, 4ta, 5ta. 4ta, 5ta mana. Xo'p, ha sanab ketaylik, sanovda. Mana akalar 1 2 3 chiqdi. 4 5 6 7 8 9 10 chiqdi. Endi 11-inchidan boshlaymiz. 11-inchidan mana endi. Ana qazaq buqalarimiz bu. Bu qazaq mesning buqalari. Ha. Mesninglari mana. Ana. Ana shu mesninglar bir ko'rsating. Oldin kelardi shunaqasi. Aha, oldin kelardi. Yana boshladi. 5 ta mana shu 5 tasini bitta aytamiz. 5 ta narx. Qani chiqaring. 11 bo'layaptimi shu? Aha, mana shu 11-inchisi. Sanab ketaylik. 11-inchisi mana. Uchat, qara. Ana hujjat. Mesni bu qolar. Mashinamiz bilasizlar, Qozog'istonda Qirg'iziston nimalarini sifatini boqqondan. Arqon endi tushdi-da o'zini ko'rsatmayapti mana ana o'qiganchi mana. Ulardan 5 xalasi bitta aytib qo'yamiz. 5 xalasiga bitta aytamiz bularni. Chiqaring. Bu qarang, sifatini qarang. Sifati zo'r. Mashalloh. Yoshligidan danakcha ular a. Bo'ldi. Olib ko'ray. Zo'r ekan ovozi bori. Qani ismatlar ekan? Ola varianti. Ha, shoq yo'g'idan mana. To'qolidan mana. Gibrid deganda bo'lami mana, gibrid deganda mana. Zo'r ekan aka. Ha, gibridda mana, qani shoq yo'g'idan. Talab bor ularga. Talab bor, talab. Sifatni ko'ryapsiz-ku. Qani? Mashalloh. Sanab ketamiz aka-da. Bilmaymiz. Ola varianti. Okroy 11 2 13-chisi shu. Qaysi 14 chiqdi? Mana shu. Mana. Mana o'zini sanab qo'y, akalar 11, 12, 13, 14 ekan. Mana 15-inchisi chiqyapti mana. 15-inchisi. Zo'r. Ye malades. Bu haqiqiy gibrid chegil ekan. Gibrid haqiqiy mana, ha? Qozog'istonning haqiqiy gibrid bu qas mana. Chiroyli qarang, ovozi. Qismatlarga gapiring endi. Mana 5-alasini. 5-alasini olganga ular lekin ularni yo'lida qilib yuboryapmiz o'rida. Dron olgan ekan. Gapiring, ha. Ularni 10 8 dan deymiz. Ketdi ana ulgurjisi. 10 million 8 million. Ha, 5-10. Yaxshi narx. Aka puchoqni qo'ying, tortishmayman. Bo'ldi mana, puchoqni gapingizni oldim mana. 100 mingdan, ha? Bo'ldi mayli mana, zo'rida. Mana ko'ring, bu qolardi yaxshilab ko'rsatdim obunachilarimiz mana. Bu tarafni ko'ringchi. Bu arqon tushmagani uchun yetib bo'lmayapti mana. Endi ashaddiy obunachilarimiz biladi. Bunaqa novos bo'lqon ham o'zi juda yaxshi biladi. Novos qarang, to'rulchakligini. Ha. Olib qaragan qarang. Bo'ldi, olib ko'ring.
Aka donaga so'rasa. Donaga ham kelishaveradi. Kelishaveramiz. Ha, donaga ham kelishaveradi. Bitta so'raganga ham sotamiz. Misol uchun kichirog'ini tanlasa arzonroq qilib beramiz. Arzonroq qilib beramiz. U narxda bo'lmaydi. Ha, kattaroq bo'lsa. Kattaroq jinda qo'shiladi. Shuni aytib qo'yaylik-da endi. Bularni ham aka shunaqa ko'ramizmi? Holatiga qara, mana buni kattaroqini jinda balantroq bo'ladi. Maydaroqni yo'lida qilib beramiz. Misol uchun mana shuni o'zini olaman desa. Aha. Nech pul deymiz aka? Buni suni o'zimi? Ha. 11 yamga ketaveradi. 11 yam ketaveradi. Bo'l. Kattaroqni so'rasachi buni. Bular kattaroqini 12 yamga ketaveradi mana. 12 yam. Ha, eng kattasi dadil shu. 11 dan ketaveradi. 11 dan ketaveradi qo'yoq suyuqi. Bo'l. Qani kengilaga o'tamiz. Xo'p, 16 bo'lami aytdan? Mana 16-chi molimiz mana endi chiqadi. Mana shu ikkovini ko'rsatamiz. O'zimiz joydalari. O'zimiz Toshkent joydalari mollari. 16. Joydalar. Ko'rmaymiz mana. Smatrga shuni bitta bo'yini ko'rib qo'yaylik. Qani metr emas? Ey, belaganda. Qani? Yo'q, turmas, turmas. Ana o'lsang. Aha, sir. O'lchab ko'rsatib qo'yaq, ikkovini bitta narx aytamiz. 17, 18. 17 dan deyveramiz mana. Yechvorga mana. Yazlari uzunagan, oldimashdan yo'q, ko'ryapsiz. Mana, yekuvyapman. Mana, hozirroq yurasinchi, yayrasinchi mollar. Mana. Charchovi borda, hali juda ham ochib qoragan yo'q. Charchovi bor. Bular yangi partiya? Yangi partiya. Kechqurun tushdi. Eskidan kam qoldi. Qolmadi. Deyarli qolmadi. Qolmadi, eskidan qolmadi. Sotmas Qirg'iziston shveti qolgan. Qirg'iziston shveti qolgan xolos. Bo'ldi. Jaydarlar. Jaydarlar qolmagan. Shuni qarang. Buni nech bilan deymiz aka? Bu ikkovga bitta narx aytaymi? Qani ikkinchi aka, chiroyli narx qo'yib beringchi. Ikkovga 22 deymiz o'ridan. 11 dan. 11 dan. Kamicha aka. Jinnepni o'tib beramiz ikkovga. 500 so'm. Ikkalasiga, tepasidan 500 so'm. 500 so'm jinne. 22 dan o'tib beray. Qancha o'tib berasiz? 200 kam, 200 o'tib beray. Mana o'ridan. 100 dan bo'lami shunda? 100 dan. Bo'ylarini ham ko'ryapsiz-ku. Ha, bo'pti aka. Okay. Yaxshi. Nahlarda yaxshi o'tishyapti, o'rnashlaymiz. 16 yil bo'lsa yana o'tib ham berasa. Xayr. Ha, o'tib beramiz, kelishamiz. Bilar aka. Xo'p, mana bitta o'lchab qo'yaylik aka. Bitta o'lchab qo'yaylik mana, mana shu beshovini bitta o'lchab ko'rsatib qo'yaylik mana. Kichinasini o'lchang, bitta kattasini o'lchang. Bitta kichinasidan o'lchaymiz. Bitta. Ha, o'lchab berib qolish mumkin-da. O'lchab ber deganlarga obunachilarimizga ko'ryapmiz. Bo'ylari akalari birov 5, birov 6 deyapti aka. Uruv yetdi mana endi. Bitta ba'dan bitta kattasini o'lchab ko'rsatib qo'yay mana azob qoladi. Ha, buringiz har doim naq aka, bunaqa navos. Adam ko'rmaydi ko'r. Qani? Endi o'tinchi. Aha. Uruv 18 deyapti aka. Uruv 18, 19 shuna deyapti mana. 18 deng, qarang aka. 18. Uruv 6 dan. Hop. Uruv 18 navos. 18 uchun navoslamiz. Qo'yoq suyuq. Qo'yoq suyuq. Bilin turibdi mana. Mana. Bo'ldi, ketdi aka. Uni mana mana bir o'lchab ko'rsatib qo'yaman meni zo'ridim adam mana mana o'lchab. Sonchi bo'lyapti, soni aytib yuboring. 18-chisi, 19-chisi qaram mana. Mana. Biru 17. 17, 18 deganda. Biru 17 dan chiqaversan. Bo'ldi. Hop chiqaring. Obunachilarimiz, Ismatal akamda narxlariga baho berib qo'yinglar kommentariyada. O'ylashimcha zo'r aytishyapti mana. Yaxshi, ikkitasiga bitta aytamiz. Xotirsinchi, xotirjam. Mana, mana. Turishni bilmayapti bu qolamiz. Arqon ko'rmagan. Arqon endi tushib turibdi-da mana. Mana. Qani, kimgisingizga chiq. Yo'q, yo'q. Olib kel, shukr. Bir kishini mol ekan, smotra. Ikkov bir kishini mol mana. Polvon narsalar, ha? Xo'p, gapiring endi aka, kelasiga. Ikkovgami? 24 yamga ketdi zo'rida. 24 yarim bo'lsa 12250 dan bo'lyapti. Aha. Kamicha aka. O'tib beramiz o'ridan. Qancha o'tib beramiz? Endi gapiring o'zingiz mana endi. Siz gapiringchi, men endi mana mollarni ham ko'ring. 12 dan boram? Yo, 12 danga yurganga sotaveramiz. Zo'r narx bo'ldi aka. 12 dan zo'r narx bo'ldi. 12 danga qo'shsin ketdi. Mindasi gap qo'shsa ketdi mana shu ikkovi. Ha, bo'pti. Nimadir qo'shsa ketaveradi. Ha, ketadi. Bu qolay xona. Zo'r ekan. Olib ko'ravering.
Aslında ölçüp kurset oraya gel zöhreden. Boyları 19 ya peki. 19 bunu 20'den aşık. 20'den aşık mı? 20'den koyuk suyu. 20'den ya koyuk suyu yok mene. Mene palası diye kendim mene. Bizim ovasımız var. Sizin ovasınız hani. Razmiyeli karayın. Razmiyeli karayın. Yiyince tek yer tüle gelirse değil mi karayın? Tüle kaç kez mi? Yeni bunu özü mü? Özü get oraya çek, yeni varsa koyuk suyu koyarız. Hadi bir vakit koyun, vakit bez yok koyun. 13 kek etti zöhredim bu. 13 kek? Ha. Bala verin bana. Hal kören bana mı aldı? Pal. Oyaklarıyla pol var neyse bana. Kim mi çeke? 12 yerine olayım mı ki? Yo 12 yerine geçişmek olaydı zöhredim. Bu özü yaş yapırdım iş geliyor. Ey bunu. Hani şirgini yapıp çıkayın çeke? Da koyuk suyu kadar. Şey boldu. Koyuk suyu boldu. Yapırım. Hani? Yapıp çıkayın çeke. Şiiri giyem kendim. Yeki o giyeti olmasa, yeti bol mene. Sıla tüle genlerse de iyi. Deleme ol mene. Yem yiyen yok hala. Neç pul bunu pulu? Pulu, ön içeyim diyemiz bunu. Karayın, bunu da yakalayayım. Ha. İki lası giy. Neç pul diyemeyiz? Bir kişi olsa. Yeki o giyem mi? Çıra ona koy birin çeyim. Çıra koy bir. 26 ketti yeki o. 26 ötü veriyiz mi? 26 ötü birse onda turu kemiğe kalıyor. Öz yaşı yapırdım iş gibi. Ben sonra yaptı yo. Yo şuna kayıyor, yani beraber yeke onu yaşı yapırdım az önüne işte. Karın ismi de öyle. Ha bu yaptı. 26, ben onları izle 12 dakika. Ha bu oldu, bunlar da 12'den ketti. 20 doğru, 26. Bu oldu. Bir kişi yok kalsın. Bir kişi yok kalsın. Makul mu? Makul. Hop gireyim. Yaşı. Hemen sizin de kuyruk suyu sopla gelir misiniz? Yo az sopla oranız indi. Sopla gelir orada hala. Bir tane sopla benim bunu yazdım. Abone açtığım ölüyüm ben ki ne olsaydı. Makul geldi çünkü nahlar yaxşı qoyib yorishdi. Hop, quyuq suyu hisoblatdingizmi aka? Quyuq suyu endi o'zi nahlari aniq endi ko'rdim mana. Bo'lsa aytib qo'yaylik mana. 5 ta. 5tasi 10 million 700 da. Ha, Qozog'iston bo'lsa-da. Hop, Qirg'iziston shu buqlarini 11 11dan. 11dan dedik. Endi ular jo'darlarda yo'lda kelishib. Ha, bo'ldi, bular o'zi pul aniq. Obunachilaringiz bo'lsa, aytilgan nahlardan xudo xolasi xayrini qilib berishadi. Telefon qo'rasizlar. Şimdi o 3 gün namaz bulacağınca kuyruk suyu kalmadı ya. Aha, 3 gün ceydara ellesini geçin. Bu oldu yapıyor. Bu mesela Esma'da rahmetsiz gel. Çünkü Alek. Nahlat yengil kuyruk için. O gün hem sat gün hem bereket yapı olsun. Berekesini gelsin. Yaşayın rahmet. Akiler telefon kurarsa, nasab kadar tekin 12'de bulabilir.